İçki işler vazirligi şahsi tarkibi bilan doimiy ravishda o'tkazib kelinadigan ma'naviyat va ma'rifat tadbirining bu galgi mehmonlari O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi, O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toir hamda O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Jamshid Xo'jayevlar bo'ldi. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tashkillashtirilgan tadbirda kecha mehmonlardan tashqari 580 nafar ichki ishlar organlari xodimlari ishtirok etdilar. Tadbir avvalida Mahmud Toir ma'ruza qilib vatan himoyachisi bo'lishdek oliy burchni munosib ado etish barchaga ham nasib etmasligi hamda uning o'ziga yarasha mas'uliyati katta ekanligini ta'kidlab o'tdi. Shuningdek, yurt osoyishtaligi yo'lida jonini ham ayamay xizmat qilayotgan barcha fidoi ichki ishlar organlari xodimlarini kelayotgan bayram 14-yanvar vatan himoyachilari kuni bilan chin ko'ngildan muborakbod etdi. Shundan so'ng soha vakillariga o'z qalamiga mansub ajoyib she'rni o'qib eshittirdi. Bundan tashqari tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Jamshid Xo'jayev ham so'zga chiqib, mavzu yuzasidan o'zining samimiy fikrlarini ham bildirib o'tdi. 2017-yilda muhtaram prezidentimizga yaratib bergan sharoitlar mana shu kitobxonlikni rivojlantirish, kitobxonlikni qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish yo'nalishidagi tashabbuslari doirasida juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti. Bugun ham yilni boshidan birinchi shu Ichki ishlar vazirligi tizimida o'tkazilayotgan bir katta ma'naviy, ma'rifiy dars soat bu aynan shu kitobxonlikka bag'ishlanganligi va mana shu doirasida Yoshlar ishlari agentligi tomonidan Ichki ishlar vazirligiga shu ham ichki ishlar organlari xodimlarining ma'naviy, ma'rifiy bilimlarini oshirish uchun, ham ularning sohaviy bilimlarini oshirish uchun, demak, odamiylik mulki, tohirmalikni odamiylik mulki buyuk axloq kitobi deb nomlangan kitobi va Fyodor Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo degan kitoblari taqdim qilindi. Tadbir so'ngida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi rahbariyati tomonidan ichki ishlar organlari xodimlariga 500 ta jinoyat va jazo hamda odamiylik mulki kitoblari hadya etildi. Ayta olish mumkinki, ushbu kitoblar ichki ishlar organlari xodimlari uchun bayramga munosib sovg'a bo'ldi.